IT sohası dünyada en yangi sohalardan biri bo'lishiga qaramasdan eng daromadli soha ham hisoblanadi. Bugungi kunda dunyoda bu sohaga bo'lgan talab juda ham yuqori. Shu jumladan O'zbekistonda ham 2023 yilgacha O'zbekistonning barcha hududlarida yoshlar texnoparklari qurilishi belgilangan va ularda minglab, yuzlab yoshlar tahsil oladi. Biz hozir Andijon viloyatidagi yoshlar texnoparkidamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz Qo'rg'ishta aka. Tanishganimdan xursandman. Shahar markazida ko'zimiz tushdi, juda ham chiroyli va shinam bino. Bu bino qachon foydalanishga topshiriladi? Bu yerda kimlar o'qiydi? Shu maqsadda siz bilan suhbatlashmoqchi edik. Xo'shdaki, texnopark bilan tanishtiraman. Bizdagi shu moddiy texnik bazamiz ham hammasi zamonaviy uskunalar, zamonaviy kompyuter va shu hamma narsa zamonaviy va o'zgacha dizaynda qilingan desam, menimcha adashmagan bo'laman. Endi ko'pchiligida qiziqtiradi-da, endi yangi soha bo'lgani uchun yoshlar texnoparki nima o'zi, qanday sohalar o'qitiladi, qancha vaqt o'qiydi u yerda yoshlar? Shu haqda ham to'liqroq ma'lumot bersangiz. Ha, tushunarli. Bizga o'zi kim kelsa ham xuddi shu savolni beryapti. Bu yer o'zi nima o'zi bu yer deyapti. Shu Andijon yoshlar uchun qurib berildi. Ya'ni bu yerga har qanday yosh 10 yashardan 30 yoshgacha fuqarolar foydalansa bo'ladi. Ya'ni yoshlarimiz foydalansa bo'ladi. Endi bu yerda u xoh talaba bo'lsin, xoh yosh olim bo'lsin, xoh yosh tadbirkor bo'lsin, xoh yoshlar daftar kiritilgan bolalar bo'lsin, bemalol biz o'z bag'rimizga qabul qila olamiz. Demak, shu sohaga qiziqsa bo'ldi. Xuddi shunday, ya'ni yangi rivojlanib borayotgan zamonaviy kasb desak bo'ladi, IT sohasiga qiziqsa, buni o'zi yetadi. Ya'ni o'zini salohiyatini bizga ko'rsata olsa, biz uni bemalol qabul qila olamiz. O'zi istagan yo'nalishda, bizda hozir 5 ta yo'nalishimiz bor: mexatronika, robototexnika, dasturlash, 3 ta dizayn va muhandislik. Bizda hozir bu binoimiz 2 qismga bo'lingan. Birinchisi o'quv binoyimiz va ikkinchi qism esa bizda ustaxona hisoblanadi. O'quv binoyimizda shu bolalarni boshida o'qitib olamiz. O'zlarining salohiyatiga qarab, o'zlarining qiziqishiga qarab turib biz o'qitib olamizda. Eng muhimi bu yerda faqatgina bu yerdan o'qib, sertifikat olib chiqib ketmaydi. O'shdagi bu yerga kelgan bola o'zini qiziqishi bo'yicha, o'zini yo'nalishi bo'yicha o'qiydi-da va xuddi shu yo'nalish bo'yicha o'zini loyihasini qilish kerak. O'zini loyihasini O'zbekistondagi shu qandaydir muammoga yetish bo'lgan loyihani yaratadi va ushbu loyiha orqali innovatsion vazirlik shu bolaga loyihasini yana ham rivojlantirish uchun kichkina grant ajratadi. Bu grant summasi 10 milliondan 50 million so'mgacha summani tashkil qiladi. Yana ham soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, o'quvchi keldi, o'qidi, o'rgandi, izlandi va o'zini loyihasini prototip holatda olib keldi. Agar bu dasturiy ta'minot deyilgan bo'lsak, bu MVP holatda deyiladi. Shu holatda olib kelgandan keyin buni vazirlik xodimlari, mutaxassislari ko'rib chiqadi va bu narsani yana ham rivojlantirish uchun bu yerda o'qigan dasturchi deymizmi yoki robototexnik deymizmi vazirlik tomonidan moliyalashtiriladi. Bu hech qanday kredit bo'lmaydi yoki bu qanaqadir shart bo'lmaydi. Faqatgina shu o'zini loyihasini yana ham rivojlantirib, yosh tadbirkor deymizmi, yosh robototexnik, yosh dasturchi deymizmi, o'zini loyihasini hayotga tatbiq qilish uchun beg'araz yordam desak bo'ladi bu narsani. Bundan tashqari biz bu tarafda ustaxonalarimiz bor. Biz hozir oliy ta'lim muassasalari bilan, Andijon viloyat xalq ta'lim boshqarmasi bilan, bundan tashqari Andijondagi sanoat zonalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ymoqdamiz. Bu yerdagi o'qigan yoshlar bir oylik amaliyotga jo'natamiz. Ya'ni ular haqiqiy sanoat zonalarida o'zlarini amaliyotda o'zlarini sinashishadi va u yerdagi muammolarni o'rganish mumkin. Hozir 5 ta yo'nalish bor dedingiz. Yo'nalishlar bo'yicha farq qiladimi o'qish? Necha oy o'qiladi? Yo'nalishlar bo'yicha bizda farq qiladi. Men sizga ishontirib ayta olaman, qurishdagi bu yerda qaysi sohani tanlashdan qat'iy nazar, bularning hammasi kelajakda yaxshi daromad topa oladigan sohalar. O'zimiz ham ko'rib turibmiz, O'zbekistonda rivojlanish tempi juda ham oshib boryapti va ushbu soha egalariga hozirgi O'zbekiston juda ham talab katta. Nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda hozir bunaqangi soha egalari defitsit bo'lyapti. O'quvchi kelgandan keyin o'zini bitta yo'nalishini tanlaydi, xohlagan yo'nalishda o'qisa bo'ladi, faqat birinchi ketillikda. Bosqichma-bosqich, ya'ni birinchi robototexnikani o'rgangandan keyin dasturlashga o'tishi mumkin. Bir paytda o'rganish mumkin, lekin bolaga bu juda katta bosim bo'lib ketib qolishi mumkin, chunki biz bu yerda o'qish tizimini, o'quv rejalarimiz shunaqangi moslaganmizki, bu yerga kelgan talaba har oyda imtihon topshiradi. Va agar dars soatidan tashqari bizda coworking xonalarimiz bor, bu yerda kelib o'zini ustida ishlash kerak. O'rganish mumkin. Qachonki bitta sohani ichiga kirib, uni tushunib, yaxshi sohani egallab bo'lgandan keyin qolgan sohalarda o'rganish u darajada qiyin bo'lmaydi.
kelajak kasbi deyapmiz, eng ko'p pul topadigan kasb deyapmiz. Bir oyda mutaxassis necha pulgacha pul topishi mumkin? O'zim dasturchiman. Dasturchi sifatida aytadigan bo'lsam, dasturchilarning ham 3 ta bosqichi bor. Ya'ni endi dasturlashni boshlaganlar junior dasturchilar deyiladi. Yaxshigina bir 2 yildan oshiq tajribaga ega bo'lgan dasturchilar middle dasturchi hisoblanadi va undan yuqori o'zini sohasida ekspert bo'lgan dasturchilar senior dasturchilar hisoblanadi. Bularni shu o'zining darajasiga qarab turib, ularni oyligini belgilashimiz mumkin. Oddiy junior dasturchilar 1.5 million, 2 million so'mdan 5 million so'mgacha, middle dasturchilar 5 million so'mdan 10 million so'mgacha va senior dasturchilar 10 million so'mdan baland bo'lgan oyliklarni olishi mumkin oyiga. Ustasi bo'lsa bemalol 1000 AQSh dollaridan ko'proq daromad topishi mumkin. O'zbekistonda ham shu tendensiya avj olyapti. Ya'ni chet tildagi dasturchilar kabi dasturchilarga oylik hisobida emas, uni sarflagan vaqt hisobida oylik to'lanadi. Ya'ni chet elda dasturchini agar siz o'zingizga ishga olmoqchi bo'lsangiz, 1 soatiga u o'zining narxini aytadi. 1 soatiga 10 dollar berasan yoki 20 dollar. Shunaqa kelishuv bo'ladi. Bizda ham bora-bora shunaqa urfga kirib kelyapti. Xo'shdaki, loyihalarimiz haqida batafsil tushuntirib bersam va tashkiliy tuzilmamiz ham tayyor bizda. Hozir biz 200 ta o'quvchini qamrab olishni rejalashtirganmiz. 2020-2023 yillarga 1000 ta ixtirochi loyihasini o'ylab qo'yamiz. Ya'ni bu loyiha nimadan iborat? Shu 3 yil mobaynida biz 1000 ta o'quvchini saralab olib va ular o'zlarini ixtirosini taqdimotini o'tkazishi kerak. Va ularni ichidagi eng yaxshi loyihalarga grant berilib, ularni hayotga tatbiq qilishimiz kerak. Asosiy vazifamiz shu. Bundan tashqari, bizda boya aytib o'tganimdek ustaxonamiz mavjud. Yosh olimlar bilan birgalikda sanoat zonalaridagi muammolardan kelib chiqib, biz o'zimizni shu ustaxonamizda tajribalar o'tkazmoqchimiz. Birinchi o'rinda shu yerdagi bizning o'quvchilarimiz tajribaga ega bo'ladi. Ya'ni uskunadan qanday foydalanish, bitta detalni qanday yaratilishgacha bo'lgan jarayonni ular bemalol ko'rib, o'rganib, tushunib yetish holati bo'ladi. Va undan tashqari, texnopark uchun qo'shimcha daromad bo'ladi. Biz hozir mana oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, 5 ta bosqichga bo'lib olganmiz. Ya'ni birinchisi shu IT sohasiga qiziquvchi salohiyati yuqori yoshlar seleksiyasini tashkil qilish. Ularni biz o'zimiz shu maktab, mahalla yoshlar daftaridagi bolalarning ro'yxatini olib, ular bilan birma-bir suhbatlashib, ularni biz o'zimiz tanlab olamiz. Keyingi bosqichlarda yoshlar texnoparki yo'nalishlar kesimida o'qitish, ya'ni ularni qiziqishiga qarab turib, biz ularni o'qitamiz. 3-chi bosqichda viloyatdagi yirik sanoat zonalarida shu eng kamida 1 oylik amaliyotga ularni jo'natish. Undan keyin 4-chi bosqichimizda o'quv kurslarini tamomlash uchun kimdir loyihasini qila olmadi deylik yoki kimdir loyihasiga grant ola olmasligi mumkin. Bu yerda agar grant ola olmagan taqdirda ham biz ularni eng kamida sanoat zonalarida ishga joylashimiz kerak. Demak, bu yerda o'qishni bitirgan odam ishsiz qolmaydi. Bu yerda bitirgan odam agar o'zini iqtidorini ko'rsata olsa, biz ularni bemalol ish bilan ta'minlashimiz mumkin bo'ladi. Keyingi bosqichlarimizda biz o'zimiz moliyalashtirilgan o'quv kurslaridan kelgan mablag'lar va ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatishimizdan kelgan mablag'larni o'zimiz ham shu yerda ixtirolar qilmoqchimiz, ya'ni texnopark nomidan. Bu endi oddiy bo'lmaydi. Bunaqanga yig'ilgan mablag'lar nimaga asosan qaratiladi deyishingiz mumkin. Asosan shu xodimlarni ish haqqiga, kelajakdagi loyihalarimizga va undan tashqari biz chet eldagi muhandis, chet eldagi dasturchilarni bu yerga jalb qilib, ularni shu yana ham o'zimiz o'quvchilarimiz, o'zimiz xodimlarimiz malakasini oshirish niyatidamiz. Hali ochilmasdan turib yosh tadbirkorlar tomonidan yetib kelgan loyihalar bor, ya'ni ishlanmalar bor. Hozir ularni soni 12 ga yetdi. Biz ularni yana ham qo'llab-quvvatlab ularni shu O'zbekiston bozoriga tatbiq qilishimiz kerak. Ular O'zbekiston bozorida agar o'zlarini yaxshi ko'rsata olsak, kerak bo'lsa eksport holatiga chiqish kerak. Dasturiy ta'minotini targ'ib qilish kerak yoki mahsuloti bo'lsa bemalol eksport holatigacha ham chiqishimiz kerak bo'ladi. Biz shu tomonlama ham yordam bera olamiz. Hozir mana Andijon viloyatining o'zida 2023 yilga borib 1000 ta shu soha bo'yicha mutaxassis tayyorlaymiz deyapsiz-da. Respublika bo'yicha demak 10 mingdan oshiq mutaxassis tayyorlanadi. Dunyoni rivojlangan mamlakatlar bilan solishtirganda biz qachon ularning darajasiga erishamiz? Yaponiya, Amerika, Hindistonda IT sohalari juda ham rivojlangan. Ularning eng katta yutuq tarafi ular texnologiyalarni boshqaradi. Texnologiyalar iste'molchisi emas. Biz ularga
qanchalik tez yetib olishimiz uchun biz iste'molchi emas, biz texnologiyalarni boshqaruvchisi bo'lishimiz kerak. Agar bizdagi tashkilotlar, bizdagi sanoat zonalar, bizdagi ishlab chiqaruvchilar qachonki o'zimizning texnikamizdan foydalanib, o'zimiz dasturiy ta'minotimizdan foydalanamiz, keyin biz ularga yetishga harakat qilgan bo'lamiz. Biz zo'r mutaxassislarni o'zimizning loyihalarga jalb qilsak, rivojlanish ko'rinishni boshlaydi. Hozir ham ko'rinyapti, lekin undan ham yana ham tezroq ko'rinishni boshlaydi deb o'ylayman. Endi xonalar bilan tanishsak bo'ladimi, bino imkoniyatlari bilan? Yuring, sizni tanishtiraman. Bu yer qanday xona? Bu coworking xonamiz, ya'ni o'quvchilar o'zlarining bo'sh paytlarida vaqtini mazmunli o'tkazish uchun, o'zlarining ustida yana ham ko'proq ishlash uchun xona ajratilgan, o'quvchini unumdorligini oshirish uchun bu xona. Keyingi xonamiz robototexnika xona. Bu robototexnika sohasi ham O'zbekistonda jadal rivojlanib borayotgan soha desak bo'ladi. Bu xonamiz ham xuddi shunday, hamma kerakli jihozlar bilan ta'minlangan, zamonaviy eng oxirgi rusumdagi kompyuter va bolani o'zini ustida ishlash uchun robot konstruktorlar bilan va o'quvchilar o'zlarini shu ishlanmalarni shu yerda yaratishni boshlashadi. Demak, bu yer katta hayotga qadam qo'ygan yoshlar uchun ilk ostona va loyihalarni ro'yobga chiqarish manzili. Xuddi shunday. Boshqa xonalarni ham ko'ramizmi? Bu dasturlash xonamiz. Shu xonada o'zini shu mentori, o'zini o'qituvchisi bilan birgalikda o'zlarining dasturiy ta'minotlarini shu xonada yaratishadi. Bu xonamiz esa 3D modellashtirish xonamiz. Bu xonada 3D printerlarimiz mavjud va A3, A2 formatdagi qaradigan printerlarimiz mavjud. Bu yerda nafaqat 3D modellashtirish, ya'ni bolalar binolarni interyer holatini ham chizishni o'rganishadi. Binoning tashqi fasadini, ichki fasadlarini chizishda ham kompyuterda turib modellashtirishni o'rganishadi. Bu mexatronika xonamiz, ya'ni haqiqiy muhandislar shu xonada o'tirishadi. Ya'ni bu yerda ularga ham xuddi shunday sharoitlar yaratib berilgan, o'zlarining loyihalarini, o'zlarining ishlanmalarini shu yerda turib amaliyotga tatbiq qilishadi. Demak, hamma uskuna bor. Hamma uskunalarimiz mavjud. Loyihalar bu yerda yaratilsa, Marhamat tumanidagi innovatsion ko'rgazma maydonimizda bu loyihalar hayotga tatbiq qilinadi va shu yerdan turib ular sotuvga qo'yiladi. Men o'ylaymanki, u yerda ham borib ko'rsanglar, menimcha juda ham qiziqarli holatlarga, qiziqarli ishlanmalarga menimcha albatta duch kelasizlar. Demak, biz u yerni ham borib ko'ramiz. Sizga esa sog'lik omonlik tilaymiz. Bu yer tez orada ochilib, o'z o'quvchilarini bag'riga olib, shu loyihalarni amalga oshirishda yordam beradi degan umiddamiz. Rahmat katta. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Charchamang. Andijondagi yoshlar texnoparki bilan tanishdik. Aytib o'tilganidek, texnoparkdagi ishlanmalarni amaliyotga tatbiq qiladigan joydamiz. Bilasiz, Amerikada ham bor, Silikon vodiysi deyishadi. Ya'ni ham shuni innovatsiyalar tatbiq qilinadigan, realizatsiya qilinadigan joy hisoblanadi. Bilasizmi, Andijon viloyatini Marhamat tumani eng chekka hududlardan biri hisoblanadi. Qirg'iziston bilan chegara hudud. Bu tuman mamlakatimizdagi 13 ta tuman qatori innovatsion tuman sifatida e'tirof qilingan. Ya'ni shu maqom berilgan va mana bu tepalikda O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan Andijon tajriba ko'rgazma maydoni tashkil qilingan. Bu yerda mana shu umuman viloyatda ishlab chiqarilayotgan innovatsion ishlanmalar, olimlarning g'oyalarini amaliyotga tatbiq qiladigan va eng muhimi sotish maydoni desak bo'ladi. Ilm sotiladi albatta butun dunyoda. Mana shu yerda qishloq xo'jaligi sohasi bo'ladimi, farmatsevtika bo'ladimi, sanoat bo'ladimi, yangi ishlanmalarning ko'rgazmasi namoyishi bo'ladi va eng muhimi yo'lni chap tomonida katta
maydon ajratilgan va mana shu tajriba uchastkasida yetishtirilayotgan mahsulotlardan dorivor o'simliklar ekilgan bu yerda, boshqa bir turdagi o'simliklar bor. Aynan shulardan farmatsevtikada juda muhim bo'lgan yangiliklar ham shu yerda, kashfiyotlar ham shu yerda amalga oshiriladi. Hozir bir nechtasi mana bu yerda hozir joriy qilingan. Bu innovatsion markaz shunchaki bino emas, ya'ni uning ichida juda ko'p mo'jizalari bor, yangilanishlar, kashfiyotlar bor. Mana shu markazning faoliyati haqida bizga Elyor aka ma'lumot beradi, suhbatdosh bo'ladi bizga. Assalomu alaykum Elyor aka. Assalomu alaykum. Elyor aka, nimaga aynan Marhamat tumani tanlab olindi innovatsion tuman sifatida? Marhamat tumani viloyat markazidan uzoqligi va bu yerda sanoatni yaxshi rivojlanmaganligi, yangi ish o'rinlariga bo'lgan ehtiyojni yuqoriligi hisobga olinib, ushbu tuman innovatsion tuman deb tanlab olingan. Bunday tumanlardan respublikamizda 13 ta, har bir viloyatda bittadan tuman innovatsion tuman deb tanlab olingan. Mana shunday innovatsion tumanlarga bir xil talab asosida shakllantirilgan. Bu innovatsion tumanda biz Andijon tajriba ko'rgazma maydoni, poligoni tashkil qilishimizning ham asosiy maqsadi mana shu hududda asosan sanoatni, ishlab chiqarishni, xizmat ko'rsatish sohasi, qishloq xo'jaligida yangi texnologiyalarni joriy qilish, savdo sotiq faoliyatini yangi olimlarni yaratgan mahsulotlarini, yangi ishlanmalari, kashfiyotlarini amalga tatbiq qilib ishlab chiqarishga yo'naltirish, shu orqali yangi ish o'rinlari yaratish, aholini bandligini kengroq miqyosda ta'minlash maqsad qilib qo'yilgan. Elyor aka, endi shu paytgacha bizni olimlarimizdan shu ishlanmalarini, endi olim endi ter to'kib yillar bo'yi bir narsani yaratadi-da, uni lekin bir sotadigan, uni bir namoyish qiladigan joyimiz ham bo'lmagan-a? Xuddi shunday. Bizni asosiy muammo ham olimlarni o'zining ishlanmalari, kashfiyotlarini hayotga tatbiq qilib, uni ishlab chiqarishga joriy qilinishida katta muammo ham xuddi shunday texnoshoplarda yo'qligi asosiy muammolardan biri edi. Mazkur poligon xuddi shunday texnoshop vazifasini bajaradi. Bu yerda olimlar o'zlari yaratgan ishlanmalar, loyihalarni amalda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi va shu yerda bevosita keng sotuvini amalga oshiradi. Elyor aka, menga yoqqani mana yo'lda bu tomonida aynan qishloq xo'jaligidagi yangi navlar, yangiliklar, deylik bir yangi bir mahsulotlar olish uchun sharoit ham qilingan ekan, mana issiqxona. Shunda bu yerda ushbu Andijon tajriba ko'rgazma maydoniga qarashli 8 gektar yer maydoni ajratilgan. Mazkur maydonni asosiy maqsadi eng serhosil, hali ommalashib ulgurmagan, lekin olimlar tomonidan yangi yaratilgan navlar, ijtimoiy foydali bo'lgan mahsulotlarni yetishtiradigan maskan deb atasak bo'ladi. Bu bino qachon qurildi? Bu bino 2019 yilning oxirlarida bunyod etilgan. Umumiy qiymati 8,5 milliard so'm tashkil qiladi. Asosan texnoshop vazifasini bajaradi, ya'ni olimlarni ishlanmalari, yangi texnologiyalar, kashfiyotlarni bevosita sotuvini yo'lga qo'yadigan sotuv savdo sotiq nuqtasi deb atasak bo'ladi. Haligi bugungi zamon ta'birini aytganda ham reklama qiladigan, ham uni sotadigan joy. Ham uni sotadigan joy. Mana meni e'tiborim tortayotgan eshitagidan boshlanar ekanda innovatsiyalar. Bu Janubiy Koreyalik investorlar tomonidan taklif etilayotgan, yil bo'yi daromad olish imkonini beruvchi yangi shu klubdan yetishtirish texnologiyasi gidroponika usulida yetishtiriladi. Yaxshi tomoni buni xaridori ham o'zi mana shuni o'rnatib beradigan investorlar. Aholini bandligini ta'minlashdi. Masalan, kimdir yangilik joriy qilib, mahsulot yetishtirib, uni bozorini topishga qiynaladi. Undan ham qiyini eksport bozorini topish, undan qiyin. Yetishtirilayotgan qulupnoy mahsuloti 100% eksportga yo'naladi. Buni innovatsiyaligi nimada? Buni innovatsiyaligi bu qulupnoy bizda o'zi qizil rangdagi qulupnoy bo'lsa, buni rangi pushti rangdagi qulupnoy ko'rinishda bo'ladi pishganda va bu jahon bozorida narxi 2-3 barobar oddiy qulupnoyga nisbatan baland. Bu endi qarang, mana bunaqa chiroyli bir qurilmalar qilingan, menimcha o'zi ko'tarilib tushadigan bir mexanizm. Buni hammasi bu yerda mexanizm bor. Bu yerda hammasi vaqtga qo'yilgan, hammasini o'zini havo aylanish darajasiga qarab ko'tarilib tushish vaqtlari o'rnatiladi. Demak, havo aylanishi uchun bu tepaga pastga tushib turadi. Tushib turadi, harakat qilib turadi. Yana bir yangilik, bu yerda koreys qovuni ko'chatlari turibdi. Biz buni ushbu innovatsion poligonimizni issiqxonasida, xuddi shu Janubiy Koreyalik investorlar tomonidan qurib berilgan 30 sotix maydonda egallaydigan innovatsion yoqilg'i ishlatilmaydi. Isitish tizimi umuman yo'q. Hammasi tabiiy usulda yetishtiriladi. Biz sovuqlarimiz 15-20 gradus bo'lib ketadi. Mana biz bu qurilganiga mana 1 yil
o'tdi. Mana 1 yillik sovuqda bu yerda hech qanday noxush holatlar kuzatilmadi. O'zini ichidagi issig'i bilan yetishtirilyapti. Koreys qovuni bizning o'zimizning qovunlarga nisbatan ancha intensiv usulda bo'ladi. Hosildorligi ko'pmi? Ha, bilasiz, eksportda qovunni asosan bir kishi to'yadigan darajadagi hajmdagi qovunlarga ehtiyoj yuqori. Boshqa mahsulotlarda kalibrovan deydi. Qovunning kalibrovkasi bir kishi uchun bo'ladi. Eksportbop, na? Buni yaxshi tomoni, hamma joyda qovun uzilyapti. Yanvar oyida bu pishib yetiladi. Issiqxonada. Issiqxonada pishib yetiladi. Hammi ham tabiiy qovun bilan bir xil xususiyatga ega. Yeliyor aka, bu o'rdaklarda zot qanaqa o'rdaklar? Bu zot o'rdaklarda yagona tuxum yo'nalishidagi zoti Indiskiy Begunok deb nomlanadi. Biz hozir buni Rossiya davlatidan 500 dona tuxumlarini olib kelib, eksperiment sifatida ko'paytirishni yo'lga qo'ydik. Buni aholiga tarqatib, aholini daromadini oshirishga yo'naltirmoqchimiz. Buni boshqa parrandalardan ko'ra ustunlik tomonlari, deyarli har kuni yiliga 350 ta tuxum beradi va bu o'rdaklar juda tez yetiladi. 5 oylikdan keyin bular tuxum berishni boshlaydi. Bularni jo'jalari, bu yerda ko'rib turganingizdek, bu jo'jalar 3 oyda bo'yi o'zini ota-onasiga yetib oladi. Tez yetilish hisobiga. Ha, demak 350 kun degani bu qishin yozin tuxum beradi degani-da. Qishin yozin dam olishsiz tuxum beradi. Bizda mana ba'zi bir tovuqlarimiz qishda tuxum berishni to'xtatadi-ku, bu yil 12 oy beraverar ekan-da. Yil 12 oy beradi. Yana buni yaxshi taraflari, bular o'ta issiq va o'ta sovuq iqlimga tez moslashadi va o'zlarini immunitetini yaxshi ushlab turadi. Kasalliklarga chalinishga moyilligi juda kam. Deyarli barcha parrandalarda uchraydigan kasalliklarga qarshi immuniteti yuqori bo'lgan parranda turi hisoblanadi. Demak, mana hali kambag'allikni qisqartirish deyapmiz. Shuning uchun juda qo'l kelar ekanda, oilalarga bersak, bir pasta ko'payib, bir pasta haligi deylik tuxum berib. Albatta, o'rdakni boqayotgan xonadon har kun 10 ta boqadigan bo'lsa, bu degani xonadonda har kun 10 tadan tuxum bor degan. Keyin bunga maxsus ratsiondagi yem kerak emas. Ha, nima bersang yuradi. Nima bersiz yuradi. Zo'r ekanda. O'rdaklarni ko'p suvda ham yuradi bularchi. Bularda agar suvda yursa yana ham ko'rinishi chiroyli bo'lib yaltirab yuradi, lekin suvsiz sharoitlarda ham hech qanaqa sifatini tuxum berish mahsuldorligini o'zgartirmaydi. Tuxumining ta'mi qanaqa? Shirin, tuxumi mazali, parhezbop hisoblanadi. Dietetski tarkibida xolesterin saqlamaydi. Shu bilan birgalikda bu o'rdaklarda go'sht ham maksimal darajada bitta, bu ko'rib turganingizdek o'rdaklarda jussasi ixchamligiga qarab, bu o'rdak maksimal darajada 1 kilo 800 gram 2 kilogramgacha vazn yig'ishi mumkin. Va buni go'shtida parhezbopligi bilan ajralib turadi. Va o'zining immunitetni, inson immunitetini ko'tarishda bu Indiskiy Begunok go'shti ancha foydaliligi isbotlangan. Endi qachondan boshlab masalan aholiga berib shu ishni boshlaymiz? Hozir mana ko'rib turganingizdek, bu o'rdaklarni jo'jalar ochib chiqqan 500 ta kelgan tuxumimizdan. Mana bu o'rdaklar 25 kunlik bo'ldi. Ha, 25 kunlik ham juda katta bo'lar ekan. 3 oyda ana shu o'zlarini onasiga yetib oladi. Onasiga yetib oladi. Buni rang ro'yi boshqacharoq, bu boshqacha zotmi? Bu zotimiz Cross 53 zoti. Cross 53 deganini ma'nosi 53 kunda bu go'shga yetiladi. Bu go'sh yo'nalishida boqiladigan o'rdak turi hisoblanadi. Go'sh yetishtirmoqchi bo'lgan xonadonlar uchun mo'ljallangan. Broiler tovuqlar deb berib, 30 kunda, 28 kunda, 45 kunda fabrika sharoitlarida 45 kunda yetilsa, bunga ham maxsus ratsion kerak emas. O'zimiz bir makka jo'xori, bug'doy, arpa shular bilan oziqlanib ham bu 53 kunda yetarli vaznga ega bo'ladi. Hozir bizda sharoitimizda yo'q bu aholi xonadonlarida. Hozir aholi xonadonlarida bu keng tarqalmagan, bu yangi zot. Biz hozir shuni keng tarqatib, aholiga mana shu o'rdakni boqishda xususiyatlar, buni foydalarini yetkazib berish maqsad qilganmiz. Mana tomoshabinlarimizga aytishimiz mumkinki, shu Andijonda yashaydiganlarga marhamatda innovatsiya markaziga kelib, bemalol bilan bu tanishib, demak, ko'paytirish uchun shart-sharoitlarni o'rganib ketsa bo'ladi. Albatta, biz hamma tavsiyalarni beramiz, qanday qilib ko'paytiriladi va buni qanday boqiladi. Boqish qiyin emas ekan ko'p. Tezroq yo'lga qo'yish kerak ekanda, chunki odamlarning xonadoniga mana shu yetti xazinada bu ham kirib borsa tezroq baraka kiradi-da. Elyor aka, endi biz mana ichkari bilan tanishtirasiz. Bu yerda siz aytayotgan texnoshop. Ushbu dastgohimiz Germaniya davlatidan keltirilgan, asosan amaranta o'simligidan moy olishda ishlatiladi. Amaranta o'simligi bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining 21-asr madaniy o'simligi deb topilgan. Amarant so'zini ma'nosi ham
umrini uzaytiruvchi degan ma'noni bildiradi. Ushbu amarant o'simligi shu markazimiz direktori Moydinjon Mo'min tomonidan O'zbekistonga keltirilib, O'zbekiston o'simliklar registriga kiritilgan. Hozirgi kunda amarant o'simligini O'zbekiston, Marhamat, Ulug'nor, Andijon kabi 4 xil navlari yaratilgan. Demak, O'zbekistonda yaratilgan 4 xil nav bor. 4 xil nav. Amarant o'simligini o'ziga xos bebaho deb sanaladigan jihati bu amarant o'simligidan olinadigan ushbu moyda akula jigari tarkibida bo'ladigan elementlar bor. Bu o'z navbatida qandli diabet, ishemik kasalligi, hattoki rak kasalligini profilaktikasida qo'llaniladi. Isbotlangan bu narsa va hozirgi kunda bu ming dardga davo deb nomlasak bo'ladi bu moyda. Menga aytishdi, buni dedi 1 litri dedi 1700 dollarmi turadi deyishdi. Mana shu urug'dan mana tomoshabinlarimizga ham ko'rsataylik. Amarant o'simligi xuddi hali gultoj xorozga o'xshar ekan. Mana qarang, urug'i mana shuni xuddi haligi zig'ir kunjut deymiz-ku, shuni urug'iga o'xshab ketar ekan. Ushbu yog' olingandan keyin bundan qolgan qoldiqdan mazkur ozuqaviy mahsulot olinadi. Bu bevosita iste'molga yaroqli bo'lgan, sog'liq uchun juda ham foydali qandli diabet, ishemik kasalliklar va ichki kasalliklarda profilaktikasida juda ham foydali bo'lgan ozuqaviy mahsulot hisoblanadi. Amarant o'simligidan bir necha xil turdagi mahsulotlar olingandek, bundan gulidan, bargidan damlama tayyorlanadi. Bu damlama ham xuddi shunday kasalliklarni oldini olishda, ularni davolashda keng qo'llaniladi. Biologik faol qo'shimcha sifatida iste'mol qilsa bo'lar ekan. Mana Andijon tajriba ko'rgazma maydonida yaratilgan deb yozib qo'yilgan mana. 1 gektar yerdagi makkajo'xorda masalan qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, 1 tonna silos olinadigan bo'lsa, bundan 8 tonna olinar ekanda. Demak, biz buni ozuqa, yem hashak sifatida ham foydalansak bo'lar ekanda. Suvga qanaqa ekan bizni iqlimimizga? Bizni iqlim sharoitimizga to'g'ri keladi. Bu xuddi makkajo'xori kabi sug'orilish xususiyatiga ega, xuddi shunday sug'orib yetishtirsa bo'ladi. Bundan olinadigan omiqda yem bevosita qoramollar uchun, parandalar uchun, baliq, quyonlar uchun ishlab chiqarilishi mumkin. Bundan tashqari ushbu amarant o'simligidan hozir Ohangaronda 5 gektar yer maydoniga ekilgan. Ana shu joyda katta ko'lamda mahsulot olish rejalashtirib qo'yilgan. Investorlar tomonidan taklif qilinayotgan qovun yetishtirish uchun mo'ljallangan maxsus issiqxona, bu yerda koreys qovunlari yetishtirishni yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda bizi innovatsion poligonimizda xuddi shunday issiqxona qurib berilgan investorlar tomonidan, ana shu 30 sotli maydonda u yerda xuddi shunday qovunlar yetishtirilyapti. Demak, bu bir namunaviy shaklida bu prototipi. Bu ham istilmaydimi? Bu ham istilmaydi, o'zini o'zi istadigan tizimda ishlaydi. O'zini ko'tarib, o'zi mana bu ko'rpachalari bor, bu o'zidan yopiladi. Vaqtga qo'yilgan holatda. Bu yerda yetishtirilgan mahsulot 100% eksportga yo'naltiriladi. Demak, mamlakat qishloq xo'jaligi sohasini yaxshilash uchun ko'p narsalar bor ekan. Bu dastgohimiz chigitni kuydirish yo'li bilan ekish dastgohi. Buni o'zi bizi Andijon mashina sozlik institutining olimlari tomonidan yaratilgan penoblok ishlab chiqarish apparati o'zi bizi tadbirkorlar tomonidan yaratilgan. Hozirgi kunda Marhamat tumanidagi 10 ta xonadonga tadbirkorlar tomonidan beg'araz berilib, ularni daromadlarini oshirish uchun tajriba tariqasida ularga berilgan. Ular tomonidan mahsulotlar ishlab chiqarilib, bevosita shu mahsulotni bergan odam o'zi bozorini topib, ularga tadbirkorligini yo'lga qo'yishga ko'maklashadi. O'zi aslida eng yaxshi innovatsiya xalq orasida bo'ladi-da. Ya'ni xalqni o'zi kashfiyotchi-da. Ularni deylik yaratgan, ayniqsa vodiyliklar yaratgan qurilmalarni ko'rib, odamning aqli shoshadi-da. Mini texnologiyalar qurib olishganki, bugun shuni deylik mahsulot yetishtirib, o'zini ro'zg'origa deylik daromad keltirayotgan odam nihoyatda ko'p. Innovatsiyani tub mohiyati ham shunda. Aholini turmush darajasini yana ham yengillashtirish, ularni hayotiga yana ham yengillik kiritish. Marhamat innovatsion poligonida yetishtirilayotgan dorivor giyohlardan olinayotgan dorivor mahsulotlar. Keling, bu opa tushuntirsa bizga qolganini. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz charchamayapsizmi? Mana bu yerda ham amarantlar bor ekan, stevia bor ekan. Amarant bilan tanishdik. Mana bu stevia bargi. Bu ham shu yerda yetishtiriladimi? Ho'p, albatta shu yerda yetishtiriladi va amarant haqida bitta ma'lumot bermoqchi edim. Amarant asalimiz. Ha, buni asali ham bormi? Asalimiz ham. Past ko'rasizmi?
Amarant asali? Bu amarant asali. Dalamızda amarant gülü, güllegan paytida, amarant o'simligi güllegan paytida asalarni qo'yamiz va ular yiqqan asal. Juda hidi shirin bo'lar ekan-a. Shirasi ham juda baland bo'lar ekan. Ta'mi ham juda shirin. Amarant asalida tadqiqotlar olib borishyapti, juda ham shifobaxshligi bilinyapti. Pavloniyani bilardik-da. Pavloniyadan ham juda yaxshi asal yig'adi. Asal yig'iladi. Na, demak amarantdan ham amarant o'simligidan ham asal olinsa bo'ladi. Demak bundan hatto asal ham olsa bo'ladi. Asalni ham olyapmiz men asallari. Amarant asallari. Stevia o'simligi haqida ham ozgina ma'lumot bering. Bu ham shu yerda o'sadi. Ha. Bu stevia o'simligimiz vatani Paragvay. Xalq tilida asal o'ti deyiladi. Olimlarimiz O'zbekiston iqlimiga moslashtirilib, hozir shu jumladan biz Anjon tajriba ko'rgazma maydoni dalalarida ham stevia o'simligini yetishtiryapmiz. Asosiy mahsuloti barg hisoblanadi. Bargidan choy damlamalar olamiz. Amerika, Germaniya, Yaponiya olimlarini tadqiqotlari asosida stevia o'simligi diabet kasalligini davolashdagi eng maqbul hisoblandi. Stevia o'simligidan shakar o'rnini bosadigan stevizit moddasini olishni rejalashtirmoqchimiz. Ha, demak, mana shu stevia o'simligidan olingan-a? Stevia o'simligidan. Shakar miqdori ko'p bo'ladimi uni? Shakar miqdori ko'p bo'ladi. Lavlagini bilamiz, shakar qamishni bilamiz. Bilamiz. Endi qandli diabet bilan kasallangan bemorlarimiz shakar umuman shirinligini qabul iste'mol qilish olmaydi. Lekin bu stevia o'simligini stevizit moddasi diabet bilan kasallangan bemorlarimiz iste'mol qilishi mumkin. Demak, aniga saxaroza tarkibida yo'q desak bo'ladi. Ha. Masalan, stevia o'simligini ko'p miqdorda ekib bir shakar sanoatiga ham hissa qo'shsa bo'ladimi yoki faqatgina tabobat uchun qo'llash uchungina? Yo'q, hissa qo'shsa bo'ladi. Mahsuldorligi yaxshi. Mahsuldorligi yaxshi. Bu yerda o'quv kurslari tashkil qilish uchun 2-chi qavatimizda o'quv xonalari ham tashkil etilgan. Bevosita shu patent olish, ixtironi nomlash va ixtironi amalga joriy qilish bo'yicha kerakli maslahatlarni shu yerda o'quv kurslari orqali mutaxassislar berib boradi. Elyor aka, biz istardikki mana shu yerdan olimlarning qadami uzilmasa-da. Endi Elyor aka, bu harakatlarda endi tetapoya desak bo'ladi-da, hali boshlanishi. Xudo xolasa mana texnoparklarda faoliyati yo'lga qo'yilayotgani, IT parklarda faoliyati yo'lga qo'yilayotgani va mana bunday markazlar bilan ularni integratsiya qilinayotgani yaqin kelajakda o'zining mevasini berib boshlaydi-da. Mahsulotlarni eksportga chiqarib, ularni sotish darajasidan o'tdik. Endi biz g'oyalarni sotadigan ixtirolarni sotadigan darajaga yetib kelyapmiz. Endi inson miyasi mahsuli bo'lgan g'oyalarni eksport qiladigan salohiyatga erishishimiz. Yoshlarimiz juda ixtirochilari ko'p bo'lardi ichida. Biz ularni innovatsiya rivojlantirish vazirligining hududiy boshqarmalarini tashkil qilinishdan ham asosiy maqsad shu. Ularning ishlanmalarini birgalikda mukammal holatga keltirib, uni moliyalashtirish darajasiga olib chiqib, tijoratlashtirilishi yo'lga qo'yib, amalga tatbiq qilishgacha bo'lgan darajasigacha ko'mak berishimiz kerak. Eng muhimi bor, ularni izlab topishimiz kerak, ularni mana bu yerga jalb qilishimiz kerak-da. Ko'pda ayniqsa Andijonda men har safar vodiyga kelganimda juda ko'p narsalardan hayratlanib ketamanki, bu yerda odamlarni o'zi ixtirochida. Velosipedni g'ildiragidan ham bu narsa yasab qo'yaveradi-da. Hech joyda uchratmaysiz uni. Hatto deylik ko'chada suv sotuvchilarni ham o'ziga xos innovatsiyalari bor-da, salqin saqlab turishda. Men ko'rib hayratlanaman-da. Hamma narsasi o'ziga xos. Insoniyatni g'oya qutqaradi-da. Yaqinda bir film ko'rib qoldim-da. Afrikaning bir mamlakatida qurg'oqchilikdan xalq shu qadar aziyat chekishadi-da. Dalalari qurab, qovjirab qoladi. Odamlar hatto suvga bo'lgan ehtiyoji ortganidan qurg'oqchilik boshlanib ketadi. Bir yigitcha maktab o'quvchisi bir joyda ko'rib qolgan ixtirosidan ilhomlanib otasini velosipedidan shamol parragi yasaydi-da. Va shamol parragi yasab, kir mashinani motoridan quduqdan suv tortib, dalani obod qiladi. Keyin filmda oxirida yozishyaptiki, bu real voqelik. Ya'ni shu yigit hali ham hayot va butun qavmni, butun bir hududda yashayotgan bir qishloqda ana shu qurg'oqchilikdan asrab qoladi-da, bir innovatsiya. Bizga ham ana shunday innovatorlar kerak-da aslida. Ya'ni ana shunday g'oyalar insonni qutqarib qoladi. Mana oziq-ovqat xavfsizligi deyapmiz. Mana dunyoda bu masalaga aylanyapti. Demak, mana shunday g'oyalar bizni ertangi kunimizni belgilaydi-da. Ixtirochilarimizdagi boshlang'ich g'oyalar o'zlarida tug'ilib, bu yerda, bu markazda ana shu g'oya mukammal holatga keladi.